Bismillahirrohmanirrohim. Xotiniga gap o'tolmayotganlar meni tilidan olsin. Oling, oling, Jamol aka, oling, oling, oling. Murodjon, oling. Bismillah rahman. Olinglar, Jamshid aka, oling. Oling. Bismillahirrohmanirrohim. Jamoliddin. Bunaqasi anchadan beri bo'lmagan. Ol. Yani masjidga borganda O'lmadimi? Nima deysan? 3 kun ovqat yemadim. Bundan keyin yeysan, o'rtoq. Bismillahirrohmanirrohim. Boshqacha-yu. Mana xas buni. Mana buni qarang. Ol, Jamol, qo'lingni ol. Jamshidga hidi bormi, yo'qmi? Qo'llansa hidi bormi, yo'qmi, aka? Yo'q, ha? Hasib shu. Hasib zo'r chiqibdi lekin. Ol, Murod, mana bu til uzun qiladi. Bundan uzun bo'lmasa kerak. O'rtoqlar bilan baham ko'ryapmiz meni. Nariga. Kelinglar. Jamol maslahat. Juda zo'r. Ужин qilmayaptim, yevoryapman man. Murodjon, Dedim. Janubiy Amerika. Qo'lligi dard ko'rmasin. Jamshid aka. 5 plyus. Maslahat beraman, maslahat beraman. Сразу hozir aloqaga chiqib заказ ni berib olinglar. Non. Ha, bor. Okey, tilini oling, Jamol aka. Dadil dadil gapirasiz kelinni yonida, давай. Tilimiz Nima deysiz, bo'ldi. Ol, Murod, yanmisanga qopti. Tildan qovatuvding, ol, Murod. Baxtga, baxtga. Ismoil kelmasangiz bo'lmaydi, keling. Mana yoqqa bo'ldim. Давай, давай, давай. Yo'q, o'tirmang, joy bor, joy bor, joy bor. Ke, ke, Ilyos. Ismoil, mazasi qanaqa? Yeb oling, hozir aytaman. Siz ham tilidan yani kun eshituvdim. Videoni o'chiramiz ekan. Tuz qani, tuz? O'zi tuzi zo'r. Voy voy voy, bismillah. Olinglar, olinglar. Voy, go'shtli.